Rizvon, siz şu holatingizda ham namoz o'qirkansiz. Ha, qana qilib o'qiysiz? Alloh buni birga bas birga. Eshitishim bo'yicha Rizvon ikkita qizga sovchi qo'ygan, lekin ikkita qiz rad javobini bergan. Rizvonni holatini ko'rgan holatda bu narsani amalga oshirishgan. Ana undan keyingi narsani siz aytib bersangiz, undan keyin men g'ayritabiiy bir holat bo'ldi deb eshitdim, lekin mana shu holat siz aytib berishingizni xohladim. Rizvon haqiqatda xudoga muqarrab inson. O'sha bir qiz keldi. Sog' salomat o'zini unga turmushga chiqishini